Qizimdan sovg'a oldim. Oo, мужик, мужик. Qani, och, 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 och. Yo, nima, qizlar bizlarni yalangoyoq deb o'ylaydimi? Yo, nima, ular bizga har yili paypoq beradi bular. Qarang, issig'idan beribdi. Uch, U uchta beribdi, to'rt, to'rtta beribdi. 5. Bu qarang, Hafta dushanba. kunlariga bitta bitta oyog'im sasiydiyu mana o'shanga. Bitta bitta berganda shanba Yo, yakshanba mana ko'rishmaymiz deb. Balkim. Ha, sasudi bo'lgan endi. Mana bunaqa qarang. Burnim oqib yuradigan g'irt mishiqi bo'laman, man bittasi yetmaydi. Ko'rding? Mana bu to'yga, bu mana choyxonaga. Bittasi azaga. Voy, mana buni qarang endi. Nima bu endi? Man soqolim yo'q. Mani mo'ylov bor. Mani mo'ylov bor-ku. Nimadir bermoqchi bo'lsang, kerak narsasini olib beraman deb o'ylaysan, to'g'rimi? To'g'ri. Mani yalangoyoq deb o'ylaydi, sassu deb o'ylaydi, bilmayman, bitta jun deb o'ylaydi. Man bitta bilmayman nima deb o'ylagan. Faqat XXL olib qo'yibdi. San Ha? вроде размер XXL. Xalat qilib kiyaveraman, o'rtoq. Xalat. Ha, o'sha kuni 50 ming yo'l kirasiga to'g'ri borgandim, qarz qilib qaytarib berdi. Shag'al. Nima, o'zim bilan o'zim romantika qilaman, o'rtoq. Men вообще mana bu kulgili narsa. To'xta, to'xta, to'xta. Nima bu, nima bu? Voy, Mushun ovqat, nega mushun? Ne mushun? Mushucham chaqiradi. Baqay mushukcha. O, bu eng kerakli sovg'a bo'ladi. Bizda ayollarni фишка si обязательно olish kerak. Hozir senga ham paypoq подарка qilishadi, o'rtoq. Markasini eslab qolgin, xuddi bir xil bo'ladi. 14 yanvarga xotinlar. PlayStation berdimi? Серьезно, o'rtoq? Xotining berdimi shuni? Uylangan odamlar paypoq olmaydimi, o'rtoq? Mana bunaqa narsalar ham olmaysizlarmi sizlar? PlayStation. Olma buni, bo'ldi, всё. Bundan ortiq xo'rlik bo'lmaydi. Uylanaman. Nima deyapti? Man ustimdan shu qottashyapsizlar-yu. Xotin, o'rtoq, Bosar man o'zing olgansan-ku, o'rtoq. Qayerdan? Qayerdan qanchaligini bilsam buni? Вот именно, qanchaligini bilasanmi? Yo'q, manga qara, xotining qayerda shuncha pul? To'g'risida, man san bermaysan. Ha, man uchun bir yil yiqqan, har oy tam pul tashlashib. San uchun yig'ganmi ham? Ha, yig'gan, PlayStation bergan. Hozir endi san PlayStation berishga man paypoq qarzidimmi, o'rtoq? Ha. Mana shunaqa qilib bo'ydoqlarni azobliysizlar deysizlar, to'g'risida, xafa bo'lmagan. Uylan. Nigor, bort sanga, короче. Bir qarab o'ting.